kollasın yaratken igem uzadan uzgaga muhtaç kalmasın ahirge bir günlük ömrün kalsa ham hayatta hiç kimge künün kalmasın mendesin kollasın yaratken igem uzadan uzgaga muhtaç kalmasın ahirge bir günlük ömrün kalsa ham hayatta hiç kimge künün kalmasın. Gapir. Qanday qilib tog'am ishonchlariga kirding? Men tog'amlar bilan gaplashdim. Sana ishonchli yigit sinovdan o'tgan dedilar. Lekin men baribir senga ishonmayman. Chunki yillar davomida sinovdan o'tgan odamlar ham o'zimizga qarshi chiqib turishibdi. Ko'rdik ularning ahvolini. Yana mendan xafa bo'lib yurmagin. Aka, meni hech kimga yomonligim yo'q. Shu jumladan Qodirxonakaga ham, Otaxonga ham va sizga ham hech qanday yomonligim yo'q. Ishonish yoki ishonmaslik bu siz ishingiz. Men siz ishonchingizga kiraman deb harakat ham qilganim yo'q. Otaxonga yomonliging bo'lmasa, nega unda otdi? Tog'amni qo'llariga tutqazding? Sizga aytdim-ku. Ot haqiqiy egasini topdi. Menimcha, shuni o'zi yetarli. Yetarli emas. Sen bola, menga to'lig'ini aytaver. Buni hammasini men bilishim kerak. Sen bola, nima maqsadda biz atrofimizda o'ralashib yurganingni bilishim kerak. Aka. Balki vaqt soati kelsa bilib olarsiz. Lekin men ishimni qildim. Endi menga ruxsat. Sog' bo'ling. Tog'amlar nima reja qilganlarini bilmadim-u. Aniq bu bolada bir gap bor. Menga qara Ziyoda. Sen meni o'quvchimsan. Dars vaqtida seni hayotingga men javob beraman. Xudo ko'rsatmasin, agar senga nimadir bo'lsa, men aybdor bo'laman. Shu tomonlarni ham o'ylagin. Shuning uchun men senga dars vaqtida javob bera olmayman. Ha, ustoz. O'sha kuni hammani ichida aytmasiz bo'lardi. Butun guruhni ichida sharmanda bo'ldim. Qolganlar javob so'rasa javob berasiz-da, lekin menga javob yo'q. Birinchidan ular senga o'xshab, o'tirgan joyida xohlagancha javob so'ramaydi. Ikkinchidan ular sendagi ko'p dars qoldirishmaydi. Shu tomonlarni ham o'ylagin. Avval ularga o'xshab sen ham yaxshi o'qib qo'y. Darsga yaxshi qatnash, hurmatimni joyiga qo'y. Ustoz, qo'ying shunaqa gaplarni. Xo'p, ustoz, nima qilamiz? Video nima qilay? Men senga o'tgan safar ham aytdim. O'zing bilasan. Video seni qo'lingda. Xohlaganingni qil. Meni qo'rqadigan joyim yo'q. Bu yerda ayb kimdaligi shundoqqina ko'rinib turibdi. Demak, videoni chiqarib yuborsam bo'ladi? Bemalol. Salom, voy. Malika. Assalomu alaykum. Bo'pti, mayli, sen bilan o'shda gaplashamiz. Xo'p.
Malika, yaxşı geldim. Yaxşı mısın? Kim bu? Okuçum. Namunca, ense qotirib ko'rishadi. Ha, qo'yaver. O'zi sal shunaqaroq. Hammasi joyidami o'zi? Yoki yana nimadir muammo bo'ldimi? O'tgan kuni bir hafta o'qishga kela olmayman dedi. O'zi o'qish tugayapti, imtihonlar yaqin. Senga javob bera olmayman dedim. Ozgina tortishib qoldik. Keyin shuni videoga oldiribdi. Endi tarqataman deyapti. O'zicha menga tahdid qilyapti. Toba. U videoni tarqatsa, senga muammo bo'lmaydimi? Bu ishxonangga o'zi yaqinda o'tganding. Undan ko'ra yaxshi gapirib qutul shu qizdan. Baribir o'qishi bu yil tugar ekan. Malika hech narsa qila olmaydi. Hamma ayb uni o'zida. Mayli tarqatsin, o'zi sharmanda bo'ladi. Meni qo'rqadigan joyim yo'q. Hech narsa yo'qotmayman. O'zi biladi. Qarada, senga gap tegmasin deyman. Yo'q, qo'y mayli. O'zing tinchmisan? Yaxshi. Yuribman. Oilang tinchmi? Yaxshi. Nima bo'ldi, Tilla? Ot yo'q. Uyga chiqirdim. Hamma yerni qaradim. Lekin hech kimga sezdirmadim. Ammalab chiqib ketdim. Agar kimdir sezgan bo'lsa-chi? Aka, aniq sezmadi. Ha, mayli. U muammo seniki. Ot qayerda bo'lishi mumkin? Bilmadim aka. O'zim ham hayronman. Boshqa qayerga borishi mumkin? Qayerdan bo'lmasin, otni topishimiz kerak. Bu otni topmasak bo'lmaydi. Qodirxon juda ham omadli odam. Undan o'ta ehtiyot bo'lishimiz kerak. U mana shu otdan qanday foydalanishni juda yaxshi biladi. Agar oldini olmasak, boshimizga katta muammo bo'lishi mumkin. Manga qara. Qayerdan bo'lmasa, otni top. Yaxshi. Lekin siz nega qo'rqayapsiz? Uni qo'lidan nima keladi? Hamma hujjatlar bizda bo'lsa. O hujjatlar hech narsani hal qilmaydi. Bor, harakatingni qil. Yaxshi. Qayerda bo'lishi mumkin? Nima qilib o'tiribsan? Yur darsga.
Yuraq tezroq dars boshlandi. O'tir, o'tir. Yo'q, nima qilasan? Darsga kiramiz. O'tirgin, keyin kiramiz. Nima? Mana qara. Voy, tushunmadim bu. Safurani yaxshi ko'rgan yigitimi? O'sha. Sen bu rasmlarni qayerdan olding? Oldim de. O'zi bu bola menga boshdan yoqmagandi. Mana, isbotdi. Yo'q. Bu rasm nimani ham hal qilardi? Ko'rinib turibdi-ku axir eskiligi. Nima farqi bor? Eskimi, yangimi? Qiz bola bilan turibdimi? Bo'ldi. Demak, Safurani ham shunchaki o'yin qilmoqchi xolos. Safura bilishi kerak bu haqida. Yo'q, aytma, nima qilasan aytib. Qo'y o'zlari kelishib olishadi. Ha, Safura ishonib yuraveradi. Ertaga aldatib ketsa-chi? Keyin aytmoqmiz, vaqt qilamizmi? Undan ko'ra hozir bor gapni aytish kerak, hal qilish kerak. Nima qilasan aralashib, qo'ygin ziyoda. O'zlari hal qilib olishadi. Sen do'stmisan o'zi? Bu nima degani? Ha, do'stligimiz uchun aytayapman. Ertaga ajralib ketishsa, keyin nima bo'ladi? Menga qara. Shuncha ishdan keyin indamasa, baribir ajraladimi? Undan ko'ra hozir hal qilish kerak-ku buni. Safura bechora umidvor bo'lib qolib ketaveradimi keyin? Endi bitta rasmga ishonib, hamma narsani barbod qilmagin deyapman-da, Ziyoda. Bunaqa paytda shoshilib bo'lmaydi. O'zim bilaman. Bo'pti, bor darsga kir. Lekin senga maslahatim, aralashma. O'zlari hal qilib olishadi. Bo'pti, bor darsga kir. Aqlli. Nima yig'ursmiz ekanman? Jahon. Labbay xo'jayin. Mana uni olib kel. Xo'p bo'ladi. Assalomu alaykum. Ha, Sotxon. Tinchlikmi? Nimaga chaqirdingiz? Agar o'sha kuni sen meni ishlarimga aralashmaganingda hammasi ko'ngildagidek bo'lardi. Lekin sen hammasini barbod qilding. Men aralashmadim. Otaxon aytganda. Nima deganda o'sha otaxon? Otni olib Qodirxonga berasan deganmidi? Ha? Yoki sotib olasan deganmidi? Sotib olasan deganda. O bola. Senga o'sha pulni kim berdi? Ha? Otaxon. Nega unda xoinlik qildi? Abduvohid Abduhalimovich. Men xoinlik qilganim yo'q. Men otni egasiga qaytardim. Otni qanday berib yuborgan bo'lsang, shundoq joyiga qo'yib qo'yasan. Tushundingmi? Xoin. Adolat yo'lida yurgan odam hech qachon xoin hisoblanmaydi.
bu marazı kuzatış kere. Bunaqa xoinlardan ehtiyot bo'lish kerak. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. Chaqirdingizmi aka? Ishxonada nima gaplar? Ishxonada tinchlik. Otaxon hamma ishlarni Boburga topshirib ketgan. Siz o'rningiz baribir bilinyapti. Otaxonning ishlarini eblolaydimi yo'mi, buni bilmayman. Menimcha Bobur qo'lidan kelmasa kerak. Mayli. Qo'yaver. Ko'raylikchi qayergacha boradi. Hammasi joydami? Joyda hammasi. Yana o'sha qiz bilan ko'rishib yuribdi. Ko'rishyapti degan? Ha, mayli. Sen unda boraver. Yana chaqiraman. Keyin kelarsiz. Ungacha kelmang. Xo'p. Mayli, boraver. Xo'p, tushundim. Demak, qiz bilan yana uchrashyapti. Bobur. Sizga rahmat. Nima uchun? Qodirxon akaga bergan yordamingiz uchun. Ha. Meni o'rnimda boshqasi bo'lganda ham shu ishni qilgan bo'lardi. Yo'q. Sizdan boshqasi bu ishni qila olmasdi. O'zi aslida yaxshilik qilish juda ham oson. Lekin hammani ham qo'ldan kelavermaydi. Hammasi uchun rahmat sizga. Bu oilaga yana quvonch qaytdi. Ular shunaqangi xursand. Siz tasavvur ham qila olmaysiz. Yaxshi-ku. Bu ot Qodirxonakiga kerak edi. Chunki bu otga Qodirxonaki ko'proq haqli. Otaxonga keladigan bo'lsak, bitta otga mehishi bilan hech narsa o'zgarmaydi. Uni mol dunyosi ko'p. Lekin men bir narsani o'ylab qoldim. Buncha ishdan keyin Otaxonning sizga munosabati qanday? Ehtiyot bo'ling. Hech narsa qila olmaydi. Baribir ehtiyot bo'lishingiz kerak. Qo'rqyapman. Nimadan? Sizni yo'qotib qo'yishdan. Peshonada borni ko'raveramiz. Xo'sh, shifokor nima dedi? Tekshirdi, hammasi joyida. Bolani rivojlanishi ham yaxshi. Xudoga shukr, hech qanday muammo yo'q. Xudoga shukr. Bundan keyin hamma narsaga ham asabiylashaveraman. O'zingni ehtiyot qil. Xo'p. Endi bundan buyog'iga seni asrab avaylashim kerak. Ha, sizlarni asrab avaylashim kerak. Men qizimizga ism topdim. Qanaqa? Asal. Nega asal? Adham asal. Yo'q, mushtari qo'yamiz. Malika mushtari bo'ladi. Asila qo'yamiz. Unda Madina qo'yamiz. Yo'q, unaqa bo'lmaydi. Yaxshisi Ezoza. Ana topdik. Demek kızımız ismi Ezoza bo'ladi. O'g'il bo'lsa-chi? Ezozbek bo'ladi. O'ylab ko'ramiz. Voy, bir xil gapiryapmiz. Ilohim.
Bugün o'zim qo'l bola qilib osh qilaman. Oho! Shunaqa. Va nihoyat siz ham oshxonaga kirar ekansiz-da? Ha, mayli. Nima qildi? Bir marta kiribman-da. Xizmat qilsam sizlarga xizmat-da. Shu telefondan sal boshingni ko'targin. Ha, to'y qachon? Qanaqa to'y? Farruh akam bilan? Yo'q, jinnimisan? Ha, nima qipti? Ay, tezroq sovchilarni jo'natsin. Samira, odam uyaltirmasang-chi? Nimaga uyalasan? Man to'g'risini aytayapman. Farruh akinga ayt, sovchilar kelyapti degan. Tezroq harakatini qilsin. Sandan quruq qolmasin yana. Hali bor. Vaqt soati keladi hamma narsani. O'zingchi, o'zing. Menga hali ancha bor. O'qishni bitirishim kerak. Dunyo kezishim kerak. Ana undan keyin o'ylab ko'raman. Menga ham borunda, tushundingmi? Ha, endi bir to'yda o'ynaylik degandim-da. Farruh akam bilan birga ishlab yurardinglar. Ja, kelinglar, yaxshi topishasizlar-yu. Ikkita bilimdona. Ha, senga kulgi bo'lsa bo'ldi. Alo, assalomu alaykum. A, Farruh aka, yaxshimisiz? Ha. Xo'p, qo'ng'iroq qilaman Farruh aka. Nima deyaptilar? Darro xavotir olyaptilarmi? Ishing bo'lmasin. Hamma narsaga aralashavermagin. Tog'amlarga yordam berding. Lekin otaxoningdan qo'rqmadingmi? Uni qanaqaligini bilasan. Senga bir orta yomonlik qilishini o'ylamadingmi? Men to'g'ri ish qildim deb o'ylayman. Noto'g'ri yo'lda emasman. Shuning uchun ham ko'nglim xotirjam. Nimaga unda? Otaxon oldida ishlab yurarding. To'g'risini aytsam, otaxonni nima ish qilishini bilmasdim. Xabarim ham bo'lmagan. Shuning uchun majbur ularni buyrug'ini bajarganman. Qodirxon ekani bu ahvolga tushdi esa otaxonam sababchi. Buni siz ham, men ham bilib turibmiz. To'g'ri, o'zi bu ishlarga umuman aralashmasam ham bo'lardi. Lekin yaxshi odamga yomonlik tegib tursa, jim qarab tura olmas ekansiz. Sen o'zgartirgan narsa sevgimi? Yaxshilik qilgim keldi-da aka. Tushunarli. Lekin otaxonning oldiga borgan odamlarni hammasi ham aybini tushunib yetmagan. Mayli aka. Buyog'iga ehtiyot bo'lib ishingni qilib yuraver. Men qo'limdan kelgancha senga yordam beraman. Otaxon juda ham xavfli. Sen hali yozsan. Buyog'iga juda ham hushyor bo'lgan.
Tushunarli. Onam xohlagan qizni topdim. Yaxshi. To'y yaqinmi deyman-da. Kim ekan u? Siz? Hazillashmang. Yo, nimaga hazillashaman? Men jiddiy gapiryapman. Yo, bu bo'lishi mumkin emas. Nimaga bo'lishi mumkin emas? Yoki meni biror bir kamchiligim bormi? Javnaqa yomon bola emasman. Bilasiz, ertayu kech faqat ishdaman. Ortiqcha narsalarga chalg'imayman. Yo, men sizni yomon demoqchi emasman. Meni boshimga tushgan kunlarni bilasiz-ku. Hamma gap-so'zlardan xabaringiz bor. Shularni bilib turib. Nima bo'pti? Hammasini bilaman. Eshitganman. Yo, meni fotiham buzilgan. Men sizga umuman to'g'ri kelmayman. A fotihingiz buzilsa nima qildi? Baribir hech narsa hal bo'lgani yo'q. Odamlarga tushunmayman-da. Fotiham buzilibdi deyishadi. A nima qildi? Fotihingiz buzilsa. Siz aybingiz bilan bo'lmagan-ku. Siz ham baxtli bo'lishga haqqingiz bor-ku, to'g'rimi? To'g'ri. Lekin baribir sizning hayotingiz boshqa, meni hayotim boshqa. Meni sharoitim, yashash tarzim sizga to'g'ri kelmaydi. Uning ustiga sizning uydagilaringiz meni olib berishmasa kerak. O'sha siz aytib turgan sharoit, pul hech narsani hal qilmaydi, Mohingul. Odam baxtli bo'lish uchun boy bo'lishi shart emas, Mohingul. Uyimdagilarga kelsak, ular bilan o'zim gaplashib tushuntiraman. Bilmadim. Lekin to'g'risi baribir ham bo'lmaydi. Senga aytgan hujjatlarim nima bo'ldi? Hozircha imkon bo'lmayapti. Imkon bo'lishi bilan olib chiqaman. O'zingiz bilasiz, Odaxon xonasiga hamma ham kirolmaydi. Ayniqsa hozir u xonani nazoratini kuchaytirib qo'ygan. Menga qiziq emas. Imkon bo'ladimi, bo'lmaydimi? Bu sani muammoy. Bu hujjatlarni olib kelaman deb o'zing va'da bergansan. To'g'rimi? San bilan kelishuvimiz bor. To'g'rimi? To'g'ri. Unda tezlashtir. Agar bu hujjatlarni olib kela olmasang, men senga ishonmayman. Balki Otaxon bilan ishlayotgandirsan. Men uni xodimlardan emasman. Olib kelaman dedimmi? Olib kelaman. Unda olib kel. Agar shu hujjatlarni qo'lga kiritsak, Tilla, senga bir sırrını açaman. Bu sır senga tegishli.
Nima ekan? Uning uchun hujjatlarni olib kel. Ertaga rejalaringiz qanaqa? Hech qanaqa rejam yo'q. Shu ishga boraman. Tinchlikmi? Ishdan kech chiqasizmi? Nima qilish kerak? Anavi qizchani uyiga borib kelamizmi degandim. Qaysi qizcha? Esizdami? O'qishim oldida bulochka sotib kelgandi-yu. O'shani oldiga. Nimagadir o'sha qizdan xabar olgim kelib qoldi. Vaqtingiz bo'lsa borib kelaylik. Mayli. Ertaga darsingiz nechida tugaydi? Birlardan keyin darsim tugaydi. Kelishdik, bo'lmasa birlardan keyin borib kelamiz, xudo xolasa. Yaxshi. O'zim sizni o'qishingizdan olib ketaman. Xo'p. Avara qilib qo'ymaymanmi? Meni deb ishdan qo'ymaysizmi? Yaxshilik qilish uchun har qanday ishni chetga sursa bo'ladi. Yaxshilab aylantir. Tekinxo'r, takasaltanglar. Sanlarga bekorga oylik to'layapman. Aylantir dedim. Bitta ot qarashni ham bilmaydi. Sotaklar. Hammasiga endi bugundan e'tiboran o'zim qarayman. O'zim nazoratimga olaman. Itta ishlataman hali. Bolani aybi yo'q. Sen aybi. Bu otlarni himoya qiladigan odam borligini unutib qo'yganing. Yo'qol, Bahrom. Masana. Masat degi. O'zgargan bo'lsa kerak deb o'ylardim. Lekin hali ham o'sha ahmoq ekansan. Pul ko'p bo'lgan bilan odam aqlli bo'lib qolmas ekan. Sen o'ylab ko'rmadingmi? O'sha kim ochdiga chaqilgan mashhur otvozlarni tog'amni hurmatidan mani hurmatimdan kelishini. Men o otvozlarni hammasini to'xtatdim. Shunga kelishmadi. Qo'yir. Gap bo'lishi mumkin emas. Juda aqllisan. Ey,
Aklın uzun yavartık çelikli mi yaptı mı? Bana şu aklınge çöktürüp öldürmeyi takın. Sen yine bir dayıbin. Etrafındaki 3-4 akıllı imende böyleki adamlık işin yani. Mela akıbeti. Tilla! Çokun! İşk, kepelek yok şeyde. Ortadan yugurgani sara senden qochadi. Ammo kutmagan bir oningda kelib yelkangga qo'nadi. Ramazan Demir. Siz qayerdan bilasiz? O'qiganman. Yo, to'xtang, siz bu yerga qanaqib kirdingiz? Bu kutubxonaga kirish uchun ruxsatnoma bo'lish kerak. Ruxsatnoma olish uchun esa bu yerga a'zo bo'lish kerak. Menga hamma joyga kirishga ruxsat bor. Nimaga har safar o'zingizni mendan uzoqroq tutasiz desam, gap bu yoqda ekanda. Ko'p kitob o'qiysizmi? Shunaqa. Ko'p kitob o'qish yaxshi. Insonni ancha bilimli qiladi. Dunyo qarashini o'zgartiradi. Lekin har doim ham bu kitob ichiga kirib qolish yaxshi emas. Hayot boshqa, kitob boshqa. Nega? Axir kitobim hayotdan olib yoziladi-ku. To'g'ri. Lekin hayot kitobda olinmaydi. Adashyapsiz. Kitobdan yaxshiroq do'st yo'q. Hamayli. Yo, menga qarang. Nimaga keldingiz o'zi bu yerga? Esingizda bo'lsa, siz bilan kelishgandik. Menga dars bermoqchi edingiz. O'sha nima bo'ldi? Qachon boshlaymiz darsni? Boshlaymiz. U bu kim ko'rib qolmasin. Bora qoling. Hozir sizga gap tegadi keyin. Kim gapiradi? Hech kim ko'rmaydi, xavotir olmang. Bo'ldimi? Ishingiz tugadimi? Ketamizmi? Xo'p, hozir chiqaman. Chiqib turing. Iltimos. Bo'pti, tezroq bo'ling. Xo'p. Yelkangga ish qo'nsa. Ma. O'sha mashhur otbozlarni to'xtatdim degan. O'zingcha zo'r ish qilding-da? San rejang bo'yicha men seni bu ishlardan keyin bu otxonadan seni yo'qotishim kerak edi, shundaymi? Lekin men seni haydamayman. Ani endiya itte xor qilaman. Meni xor qila olmaysan. Chunki o'zing xor bo'lgansan. Faqat seni o'zing buni sezmayapsan.
اگر من اولزمم بلب قای مرد بوله بولم تله دامت Abduvaqt Abduhalimovich. Bu ishdan keyin Bahrom aka ketib qolsalar otlarga kim qaraydi? Bahrom hech qayerga ketmaydi. Chunki u bu otlarni tashlab hech qayerga keta olmaydi. Bahromni otxonada ushlab turgan narsa ham mana shu otlar bo'ladi. Endi buncha ishdan keyin qolmasa kerak. Tushundim, xo'jayin. Ketdik, xo'jayin. Marhamat. Bu qiz kim? Kim bu qiz? Sizdan so'rayapman. Shuning uchun ham hamma seni yomon ko'radi, shuni bilasanmi? O'qishimizda ham hech kim seni hurmat qilmay qo'ygan. Chunki sen boshqalarni ko'ra olmaysan. Bo'ldimi? Gaping tugadimi? Men sizga hammasini tushuntirib beraman. Nimani tushuntirasiz? Kimgadir o'xshaganim uchun yaxshi ko'rib qolganingizmi? Ayting. Nimani tushuntirasiz? Mandasin xullasin yaratganigam o'zidan o'zgaga muhtoj qilmasin. Oxirgi bir kunlik umring qolsa ham hayotda hech kimga kuning qolmasin. Mandasin qo'llasin yaratganigam o'zidan o'zgaga muhtoj qilmasin. Oxirgi bir kunlik umring qolsa ham hayotda hech kimga kuning qolmasin.